39 qism 2 parcha sabr payg'ambarlar va solihlar sifati ushbu rivoyatda payg'ambarlardan birining da'vat yo'lida chekkan qiyinchiliklari aziyatlarga chiroyli sabr qilib qavmining hidoyatga kelishidan umid qilgani bois ularga azob tilamagani aytilmoqda bu narsa da'vat yo'lini tutganlar uchun o'rnakdir zero so'ziga quloq solmaganlarni shoshqaloqlik bilan yomonotliqqa chiqarish ulardan qo'l siltash yaxshi emas balki inson yaxshi umid va sabr bilan o'z ishida davom etsa murod maqsadiga yetadi rivoyatda nomi zikr qilingan payg'ambar nuh alayhissalom bo'lishi mumkin Ubayd ibn umar laysidan rivoyat qilinishicha qavmi nuh alayhissalomni azoblar hushidan ketgunicha bo'g'ib qattiq qiynar edi nuh alayhissalom o'ziga kelgach ey Allohim, qavmimni kechir ular bilmaydilar deb aytardi bu voqea rost bo'lsa nuh alayhissalom risolatlarining ilk bosqichida yuz bergan bo'lishi mumkin nuh alayhissalom qavmini muttasil da'vat qilgan qavmi iymonga kelishidan noumid bo'lgandan so'ng esa Allohdan yer yuzida kofirlardan birontasini ham qoldirmasligini so'rab duo qiladi bu haqida nuh surasida ma'lumot kelgan qurtubiy hikoya qilayotgan ham hikoya qilinayotgan ham nabiy sallallohu alayhi va sallamning o'zlaridir degan navaviy esa bu avval o'tgan payg'ambarlardan biri bo'lishi mumkin ammo nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan uhudda shunday voqea yuz bergan degan rivoyatda nomi zikr qilingan payg'ambar kim bo'lganda ham biz uchun muhimi kechirilishi mumkin bo'lgan xato va kamchiliklar af qilinsa gunohkorlar qilmishlariga pushaymon bo'lib to'g'ri yo'lga yurishlari mumkin bunda payg'ambarlar bizga yorqin o'rnakdirlar ammo olloh va rasuli haqqi poymol bo'lganda gunohkorlarni jazolash qilmishlariga yarasha jazolash kerak bo'ladi zero islom behurmat qilinganida hech qanday af haqida gap bo'lishi mumkin emas abu hurayra roziyallohu anhu nabiy sollallohu alayhi v. Sallamdan rivoyat qiladi bandaga Allohning yordami nasibasiga yarasha keladi musibatga yarasha Alloh bandasiga sabr beradi Bayhaqi va quzoiy rivoyati bandaga taqdirida yozilgan rizq beriladi uni ko'paytirish yoki kamaytirish bandaning o'ziga bog'liq emas bu Allohning xohish irodasidir fayzul qodiriyda ushbu hadis kimning oila a'zolari ko'p bo'lib keng nasibaga muhtoj bo'lsa Alloh ularga rizqlarini ko'paytirib beradi kimning oilasi kichik bo'lsa ularga hojatlariga yarasha rizq beradi deb sharhlangan hadisning ikkinchi qismiga ko'ra har bir banda iymoniga yarasha musibat bilan sinaladi va unga musibatning katta kichikligiga qarab sabr ato etiladi zero Alloh bandasiga sabr bermasa banda og'ir sinovlarga mashaqqatlarga chiday olmaydi shu ma'noda payg'ambarlar iymoni oddiy bandanikidan taqqoslab bo'lmas darajada kuchli bo'lgan shuning uchun alloh ularga turli sinov va imtihonlar yuborgan shu yo'l bilan ularning maqomlari yanada yuqorilagan buni har bir payg'ambar qissasi misolida ko'rib o'tishimiz mumkin bu ma'noda quyidagi rivoyat vorid bo'lgan musab ibn saad otasidan rivoyat qiladi men ey rasululloh odamlar ichida qaysi biri eng og'ir musibatga uchraydi deb so'radim u zot payg'ambarlar keyin shunga yaqin toifalar kishi iymoniga qarab imtihon qilinadi agar iymoni kuchli bo'lsa uning boshiga og'ir musibatlar tushadi agar banda iymoni zaif bo'lsa shunga ko'ra imtihon qilinadi mo'min banda yerda gunohsiz holida yurgunga qadar uning boshiga tinimsiz musibat tushishda davom etadi dedilar termiziy nasoiy ahmad dorimi, hokim ibn hibbon bayhaqiy va tabaroniy rivoyati rivoyat sanadi hasan sahih Adilxon qori yunusxon o'g'lining jannat kaliti kitobidan